Afg'oniston o'zbeklarining tili tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, buni O'zbekiston o'zbeklarining tili tarixi bilan hech qanday deylik bir farqi tarixan bo'lmagan. Ammo bir narsani inobatga olishimiz kerak. O'zbekistondan keyin dunyoda eng ko'p o'zbek yashaydigan o'lka bu Afg'oniston. Ya'ni o'tmishda O'rta Osiyo va Afg'oniston o'rtasida hech qanaqa chegara bo'lmaganligi tufayli bu xalqlar birga yashagan shu hududlarda. Shuning uchun bularni tarixi ham, tili ham, an'analari ham, urf-odatlari ham mushtarak bo'lgan. Turli davrlarda mana shu o'rtadagi siyosiy chegara o'rnatilgandan keyin O'zbekistonda til boshqa tillar ta'siri ostiga tushib qolgan. Afg'onistondagi hokim tillar ta'siriga tushib qolgan. Endi domla, mana o'zingiz ham aytyapsiz, tarixan O'zbekiston o'zbekchasi bilan Afg'oniston o'zbekchasi hech qanday farqi bo'lmagan. Til deyarli bir xil bo'lgan. Keyinchalik ijtimoiy, siyosiy o'zgarishlar ta'sirida va mamlakatdagi hokim tillar ta'sirida ya'ni o'zgarishlarga yuz tutgan. Masalan, O'zbekistonda rus tilining ta'siri, Afg'onistonda fors tilining ta'sirini ko'rishimiz mumkin. Shuni emasmi? Mana masalan, qarang, Navoiy borib Herotda tug'ilgan, o'sha yerda, o'sha yerda ijod etgan, o'sha yerda deylik, yashagan, o'sha yerda vafot etgan. Mana Lutfiyni oladigan bo'lsak, yo undan keyingi deylik avlodni oladigan bo'lsak ham Afg'onistonda xuddi deylik mana shu O'zbekistondagi o'zbeklarni tili tarixi bilan ayni tarixga ega. Endi eng achinarlisi shundaki, masalan, Navoiy va Boburlardan keyin Afg'onistonda o'zbek tilida maktab madrasalar bo'lmagan. Uning uchun o'zbek tili O'zbekistonga nisbatan Afg'onistonda ancha zaiflashib va ancha o'zini o'sha grammatik strukturasini qo'ldan bergan. Endi bugunda afg'on o'zbek tilini me'yorlashtirilgan, ya'ni bir qolipga solingan shakli bormi va bu qanday aniqlanadi? Afsuski, Afg'onistonda hozirga qadar na tilni me'yoriy jihati ko'rib chiqilgan va na yozuvni, na Afg'onistondagi o'zbeklarning tilida deylik bir me'yor vujudga kelgan va na yozuvida. Ammo o'zbek tili dunyoning qayerida o'zbek bo'lmasin, ular uchun deylik grammatik nuqtai nazardan bir xil bo'lishi kerak demoqchisiz. Bir xil bo'lishi kerak va kerakligi deylik, chunki til bir xil bo'lganligi uchun insonlar dunyoning har tomonida yashashidan qat'iy nazar ularning tilini grammatikasi bir tur bo'lishi kerak. Ammo turli lahjalarda, turli deylik shevalarda ular gaplashishi mumkin. So'zlar leksikologiyasi deylik farq qilishi mumkin, katta farq qilishi mumkin. Ammo gap tuzilishida deylik ega kesim, aniqlovchi, to'ldiruvchi hammasi deylik me'yoriy shaklda ishlangan grammatikaga tayanilishi kerak. Masalan, bir til uchun biz ikkita grammatika yaratishga avvalo haqqimiz yo'q va deylik ikkita grammatika yaratadigan bo'lsak, deylik ikki til bo'lib qoladi bu. Buni nazarda tutishimiz kerak. Afg'onistonda qarang, Navoiy asarlarini Navoiy zamonida va undan keyingi asrlarda O'zbekiston, hozirgi O'zbekiston hududida ham, Afg'oniston hududida ham hamma bir tur o'qigan va bir tur tushungan. Yo masalan qarang, mana shu jadidlar davridagi jadidlarni o'sha alifboni isloq qilgandan keyingi harakatlari O'zbekiston va O'rta Osiyodagi butun xalqlar uchun birdek o'qishga arzigulik deylik yozuv bo'lgan. Biz ham masalan hozir Afg'oniston bilan O'zbekiston o'zbek tili o'rtasidagi katta fosila, farq faqat alifboda.
alifboda va hokim tillarining ta'siri natijasida leksikologiyadagi deylik o'sha ayriliklar, judoliklar boshqa deylik nima yo'q, farq yo'q. Endi Afg'onistonda nega hozirga qadar alifboda ham yo deylik o'sha tilda ham bir adabiy me'yoriy til vujudga kelmagan? Chunki Afg'onistonda birinchidan bu sohada yetarli kadr bo'lmagan, yetarli mutaxassislarimiz bo'lmagan. Ikkinchi tomondan deylik, bunday bir narsani vujudga keltirish uchun davlat tomonidan himoya qilinishi kerak. Til bilasiz, til bu siyosat degani. Tilni deylik hokimiyat himoya qilmasa, o'sha kuchli deylik, ham ma'naviy, ham moddiy tomondan bu himoya bo'lmasa, til hech yerdan na rivojlanadi va na da deylik sayqal topadi. Endi mana so'zlashuvda gapirmoq fe'li ba'zida gapladim shaklda ishlatilishiga guvoh bo'lamiz. Da kelishi qo'shimchasi o'rniga ga, masalan, nazarimda emas, nazarimga shaklda aytilishi va yo keraksiz yerga qo'llanishi, masalan, faoliyat boshladi emas, faoliyatga boshladi tarzda aytilishi quloqqa chalinadi. Bu nimani ta'siri deb o'ylaysiz? Boy aytganimdek, bir tilda ikkita grammatikasi bo'lmaydi, ya'ni bir til deylik yagona bir grammatikaga ega bo'lishi kerak. Deylik so'zlarni deylik gapda o'rinlari munosib joyga qo'yilishi uchun. Masalan, siz aytadigan o'sha kelishikdagi farqlar O'zbekistonda ham bor. O'zbekistonda ham turli rayonlarida dani o'rniga ga ishlatadilar. Ammo bu degani, bu adabiy til Afg'onistonda gani dani o'rniga ga qabul etildi degani emas. Faqat shevalarda bor, bu narsa bor. Ammo biz agar deylik Afg'onistonda jo'nalish kelishigini o'rin payt kelishigi o'rniga ishlatadigan bo'lsak, qo'llanadigan bo'lsak va asarlarimizda, yozuvlarimizda shuni o'zlashtirib deylik bir normaga, me'yorga aylantiradigan bo'lsak, biz juda katta manbadan, juda katta deylik adabiyotdan, O'zbekistondagi yozuvlardan foydalanishga qiynalib qolamiz. Yoshlarimiz deylik o'zi aslida bunday olib qaraganda Afg'onistondagi yo dunyoning boshqa yerdagi o'zbeklari uchun ham katta adabiy manba, xazina bu O'zbekiston hisoblanadi. Tamom adabiyotlar mana shu yerda kirilda yozilgan bo'lsa ham, yo bo'lmasa eski o'zbek yozuvida yozilgan bo'lsa ham, yoki deylik hozirgi lotin yozuvida yozilgan bo'lsa ham, hammasi o'zbek tilida yozilgan bular. Hozirgi siz aytadigan farqlar faqat ga bilan da'da emas. Mana masalan deylik, kishilik olmoshlarini o'sha birlik shaxs ko'plik holatini olib qaraydigan bo'lsak ham, Afg'onistonni turli viloyatlarida shu turlicha deylik ishlatiladi. Masalan, Toshkent shevasiga yaqin Afg'onistonni Antxoy tumani kelamiz yo biz boramiz demaydi, adabiy tilda emas. Adabiy tilda deylik boramiz, kelamiz deyish kerak. Biz boravuz, kelavuz, qilavuz o'z ishlatadi. Xo'p, Toshkent shevasidek. Endi bu yoqqa Maymanaga o'tadigan bo'lsak, Maymana deylik xuddi o'sha kishilik olmoshini ko'plik birinchi shaxsiga deylik qo'shimcha sifatida biz deb qo'shadi. Bora biz, kela biz, yura biz, icha biz deb. Endi bu yoqqa Taxorga o'tadigan bo'lsak, Taxorda aynan O'zbekistondagi adabiy tilda ishlatiladigan boramiz, kelamiz, yozamiz, o'qiymiz, hammasi miz ishlatiladi. Mana men hozir bitta gap o'qiyman o'zbek tilida. Buni qarang, buni necha protsenti siz o'zbekcha deb o'ylaysiz? Man vazorat ziroat va obiyorining tuxumhoy bazri shuda isloshuda bazrisini tavzi qilib keldim deydi. Buni o'zbek tushunmaydi. Afg'oniston o'zbeklari tushunadi. Ya'ni man deydi o'sha qishloq xo'jalik vazirligini
isloq qilingan donlarini deylik tarqatib keldim deydi. Masalan men difo qilaman sendan deydi. Ya'ni senni difo ham himoya ham ikkalasi ham arabcha so'z. Yo men sendan difo qilaman, yo difomga seni chaqiraman, seni himoyamga chaqiraman, sendan himoya qilaman degan ma'noda ishlatadilar. Asosan juda ko'p deylik jo'nalish bilan o'rin payt kelishiga qo'shimchalarini Maymana, Saripul, Shubirg'on mana shu shaharlardagi yashovchi o'zbeklar ishlatadi. Ya'ni noto'g'ri qo'llaydi. Shuni o'rinsiz ishlatadi. Dani o'rniga gani. Taxxor zaminda ham, Tolqon bu yerda bu tomonlarda ham deylik, dani o'rniga ishlatiladi. Ammo bular deylik, faqat xalq og'zida ishlatiladi. Endi Afg'onistonda me'yoriy til bo'lmaganligi uchun, adabiy til bo'lmaganligi uchun hozir yozuvda ham shu narsalarni kuzatishimiz mumkin, nafaqat og'zaki nutqda. Demak, biz mana shu uchta ko'rinishdagi deylik, tafovutlarni bartaraf qilish uchun ham O'zbekistondagi adabiy tilga tayanishimiz shart deb bilaman. Ya'ni shu O'zbekistondagi o'zbek tili qoidalari dunyoning har bir burchagida yashaydigan o'zbeklar uchun, xususan Afg'onistondagi o'zbeklar uchun ham dastur-ul amal bo'lishi kerak demoqchisiz shu. Men nafaqat deylik, shu O'zbekistondagi o'zbek tilini grammatikasi butun dunyo o'zbeklari tilini yagona grammatikasi bo'lsin degan fikrga qo'shilaman. Ammo bu bo'lishi shart va boshqa buni deylik, boshqa yo'li ham yo'q. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarini qaysi bir shtatida deylik, 100 mingta o'zbek yashaydigan bo'lsa, o'sha 100 mingta o'zbek dunyoni turli o'lkalardan borib o'sha yerga joylashgan bo'lsa, ularning tilini grammatikasi aynan masalan hozirgi O'zbekistondagi o'zbek tilini grammatikasi bo'lishi kerak. Alifbomiz deylik turlicha bo'lsa ham, shevalarimiz, lahjalarimiz turlicha bo'lsa ham, bizni adabiy tilimiz yagona bo'lishi kerak. Bu adabiy tilga deylik biz erishish uchun O'zbekistonda 100 yillik tarixga, undan ko'proq tarixga ega mana shu tilni deylik grammatikasini qo'llashga to'g'ri keladi. Va bu tayyorgina deylik bizga pishirilib qo'yilgan osh. Buni uchun yangidan deylik biz mana Afg'oniston misolida oladigan bo'lsak, Afg'onistonning 14 ta viloyatida ayrim ma'lumotlarda 8 million, 9 million yo 7 million yo hatto 10 million o'zbek bor yashaydi degan ma'lumotlar ko'zga tashlanadi. Bu 10 million insonning tilini qaytadan shevalarini o'rganib, bular uchun yangi bir deylik, grammatika, yangi adabiy til siz yaratadigan bo'lsangiz, siz nafaqat o'zingizni katta bir qofiladan, ya'ni katta bir deylik jamoadan o'zbekni deylik katta bir qismidan o'zingizni ajratib, kesib, uzib qo'yasiz va o'sha Afg'onistonda siz o'sha ishni olib borishga ham deylik yetarli sharoit va moddiy ma'naviy imkoniyat ham topa olmaymiz.